Assalomu alaykum, hurmatli Uyg'ur qarindoshlar. Xabar kanalimizga hoş geldinglar. Bugun 8 ayning 6-kuni. Bilib olishga tegishlik muhim xabarlar. Hammamizga ma'lumki, Amerika boshchiligidagi G'arb dunyosi mustabid Xitoy hukumatiga bir ajallik zarba bersa degan umid orzuda turmoqda. Tunugun Amerika hukumatining bosh kotibi Pompeo apandim axborot e'lon qilish yig'inida Amerika hukumati internet tor sistemasini keng ko'lamda davlat xarakterlik tozalash harakati ilib borganligini bildiribdi. Nishon Xitoy hukumati. Xitoy hukumati bo'lsa tor sistemasi orqali har xil vositalar bilan Amerika davlatining tor sistemlariga singib kirganligini bildiribdi. Bo'libmi Xitoyning TikTok, Xitoydagi atalg'usi Douyin, Indidar, Xitoycha atalg'usi Weixin. Xitoyning bu sistemlari Amerika davlatining bexatarligiga zo'r ziyon ilib kelyapti. Pompeo apandim yana ismini atab turib, Xitoy hukumatining shirkati bo'lgan Alibaba, Baidu, Huawei qatorliq shirkatlar Amerika tor sistemasiga intayin zo'r ziyonlarni solgan. Hammamizning xabar bo'lgandek, oldingi qitim Pompeo apandim Kaliforniya shtatida so'zlagan nutqisida Amerika davlati Xitoy xalqi bilan birlikda Xitoy hokimiyatini o'zgartirdi degan. Bu so'z insonlarni intayin xushal qilgan. Har qanday davlat ma'lum bir davlatga urush e'lon qilgan vaqtida o'zini qo'g'daydigan bexatarlik sistemlarini oldi bilan o'zini mukammallashtirib, o'zining mudofaasini kuchaytirib, ondan tashqi jihatga nisbatan urush ochadigan gap. Amerika davlati oldi bilan Xitoy hokimiyatiga urush ichishdan burun o'z davlatining ichidagi Xitoy hukumatining 5-atrat qismlarini pop-pokiz tozalab etish kerak ekan. Masalan, Amerika davlatida mavjud bo'lib turayotgan Xitoy muxbirlarini, Xitoy konsulxonalarini hammani pokiz tozalaydi ekan. Endi internet tor sistemasiga kelsak, Pompeo apandim chaqiriq qilib internet tor sistemasini tozalashda davlat xarakterlik harakat olib berish kerak degan so'zni o'tirib qo'ygan. Pompeo apandim internet tor sistemasiga munosabatlik 5 cho'ng yo'linishni ko'rsatgan. Bu 5 cho'ng yo'linish bo'lsa, tor sistem sohasidagi eng asosli nuqtalar ekan. Bu asosli nuqtalarni tozalab etmasa, Amerika davlati Xitoy bilan urush ichib qolsa, Amerika davlatida mavjud bo'lib turayotgan Xitoyning 5-atrat qismlari yana o'xshashlar ma'lumotlarni to'plab, Xitoy hukumatiga yetkazib, Amerika davlatining orqa saf xizmatlariga og'ir ziyonlarni keltirdi ekan. Shunga Amerika Xitoyga urush ichishdan burun oldi bilan Amerika davlati ichidagi Xitoy jasuslarini pokiz tozalashgan hamda Xitoyning Amerikadagi axlatlarini pokiz tozalashgan. Bundan keyin Amerika davlat ichidagi bexatarlik masalalarini mukammallashtirib, o'zining bexatarlik xizmatlarini kuchaytirdi ekan. Bundan keyin Xitoy hukumati bilan bo'lgan hisobotni ilib bordi ekan. Bu deganimiz Xitoy hokimiyatini o'zgartirish. Pompeo apandim axborot yig'inida qilgan so'zida internet tor sohasidagi 5 cho'ng qismni tozalash strategiyalik qadam bosqichini ilib bordi ekan. Amaliyotda demakchi internet tor sohasida asosan 5 cho'ng qism bo'ladi ekan. Birinchisi tor sistemasining to'shig'uchi qismini tozalaydi ekan. Ikkinchi qismi bo'lsa tor orqali ishlanadigan applarni tozalaydi ekan. Yungtal. Uchinchi qism bo'lsa kabel yo'llarini tozalaydi ekan. Shundaq jami 5 cho'ng bo'lakni pokiz tozalab, Xitoyning Amerikada mavjud bo'lib turayotgan axlatlarini, jasuslarini pokiz tozalaydi ekan. Tordagi Xitoyning to'shig'uchi sistemlari bo'lsa, Xitoy hukumatiga bevosita qarashliq telegraf shirkati, mobil shirkati, qatorliq shirkatlarmi yanala Amerika davlatida o'zining tijoratini davomlashtirib yetibdi. Mana shundaq shirkatlarning hammasini pop-pokiz tozalab etishgan. Undan boshqa tor sistemasidagi, masalan, kompyuter va telefonlardagi Xitoyning yumshoq detali bo'lgan applarni pop-pokiz tozalashgan. Xuddi Hindiston davlatiga o'xshash, Xitoy davlatiga tava bo'lgan 100 dan ortiq Xitoyning yumshoq detallarini tozalab etganga o'xshash tozalash kerak ekan. Kompyuter va telefonlardagi yumshoq detal applarning eng cho'ng ombiri bo'lgan Alibaba, Baidu qatorliq shirkatlar nihoyatda cho'ng rol o'ynagan. Dunyoga tarqatgan
yumshoq detallari orqali ko'plagan mo'yin bo'lgan hujjat va uchur maxfiyatlarni Xitoy davlatiga o'g'irlab ketgan. Hamda Kabul sistemasiga kelsak, Amerikaning Jiroq yezlarida hozir yanada Huawei shirkatining kabellarini ishlatib yetibdi. Shunlashqa bu qitim Amerika davlati bo'libmi mushu internet tor sohasida Xitoy davlatiga munosabatlik, keng ko'lamlik, davlat xarakterlik cho'ng tozalash ilib bordi ekan. Shu Amerika davlati bu qitim Amerika davlatining bexatarligi, Amerika xalqining xotirjamligi, Amerika davlati va Amerika xalqining uchurlarining o'g'irlanib ketmasligi uchun bexatarlik qo'g'dinish harakatini ilib bordi ekan. Shundaqla Amerika davlati uningdan keyin Xitoy davlati bilan urush ochganda Amerika davlati uchun yaxshi bexatarlik asos yaratdi ekan. Pompeo efendim so'zida alayda TikTok bilan indidorni so'zlab o'tib ketdi. Endi TikTokga kelsak, Prezident Trump efendim 9-oyning 15-kuniga qadar TikTok uchun oxirgi yashash muhlatini beribdi. TikTok shirkati cho'qim 9-oyning 15-kunidan burun Amerikaning software shirkati bilan kelishimni yaxshi qilish. Agar unda qilmaydi ekan, TikTok shirkati Amerikada butunlay yo'qotildi ekan. Chunki TikTok shirkatiga bu darajada muhlat berishning sababi hozir TikTok sistemasini qo'llanayotgan Amerikadagi xaridorlari 100 milliondan oshibdi. Bo'libmi Amerikadagi yosh o'smirlar asosan qo'llandi ekan. Shunga Prezident Trump efendim TikTokqa 9-oyning 15-kuniga qadar muhlat beribdi. Pompeo efendim indidor to'g'riliq, ya'ni Weixin to'g'riliq alohida eskartibdi. Indidorga nisbatan siyosiy tekshirish bo'lib qolmasdan, muhim bo'lgani Amerika fuqarolarining shaxsiy ma'lumotlarini to'xtamay o'g'irlaydi ekan. Weixinni kim ishlatgan bo'lsa, shu odam bir kunda 24 soat nima ish qildi, nega bordi, kim bilan so'zlashdi, qaysi qassobxonaga bordi, qaysi restoranga berib lag'ma yedi, qaysi o'birnixonaga kirdi, bularning hammasini 24 soat talto'kis iz qo'g'lab bilib turdi ekan. Bunda aytganda, indidor ishlatgan odam, u odam har zaman Xitoyning olqinda turyotidi deb tushunsak bo'ladi ekan. Shunlashqa Xitoy davlati dunyoning har qaysi joylarida piqirab yurgan fuqarolarining yurish-turishlarini talto'kis bilib turdi ekan. Weixin orqali Xitoy davlatida turib, chet davlatdagi ma'lum bir inson bilan so'zlashgan bo'lsa, Xitoy hukumatı ikki odamning 2 IP adresini darhol bilib olib, vatan ichidagi Uyg'urlarni shu minutda tutib ketar ekan. Pompeo efendim bu qitim Xitoyning Weixin to'g'risida so'zlab, pat yaqinda Amerikada yamrab ketgan indidor Weixinni chanab tashlab etar ekan. Shunga Amerika hukumatı bugundan boshlab internet tor urushini boshlab etar ekan. Uningdan keyin urush qilish qadam bosqichini boshlab, Xitoyning Janubiy dengiz rayonlaridagi kuchlarini tozlaydi ekan. Hozirgi vaziyat qaraganda Amerika bilan Xitoy o'rtasida cho'qim bir urush bo'lishi muqarrar ekan. Amerika davlati Xitoy bilan urush boshlashdan burun cho'qim Amerikadagi Xitoyning kuchi bo'lgan internet tor sohasini tozlash, Amerikadagi Xitoy jamiyatlarini, Xitoy uyushmalarini tozlash, Amerikadagi Xitoy rayonlarini pokiz tozlash. Amerika davlati Xitoy bilan jang qilishdan burun o'zining ichki jihatdagi Xitoyga munosabatlik bütün narsalarini pokiz tozlab, yaxshi tayyor bo'lib turishgan. Bugungi qisqa xabarimiz tugadi. Hammanglarning qimmatli vaqti uchun ko'pdan ko'p rahmat.